Chegara bilmas shifokorlar tashkiloti xabar qilishicha, Suriyadagi shifoxona atayin havodan nishonga olingani oqibatida 8 kishi bedarak yo'qolgan. Britaniyadagi Suriya inson huquqlari guruhi hujumlarda Rossiya uchoqlarini aybladi. Rossiyaning Rusada anti-doping agentligi sobiq rahbari iste'foga chiqqanidan 2 oy o'tib o'lgan. Nikita Hamayev Rossiya hukumati sportchilarning doping qabul qilishini ta'minlaydigan xalqaro ayblovlar ortidan ishdan ketgan edi. Bosniya Gersegovina Yevropa ittifoqiga qo'shilishga rasman ariza berdi. Sobiq Yugoslaviya tarkibida bo'lgan ushbu mamlakatda 1990-yillarda bo'lib o'tgan fuqarolik urushida 100 mingdan ortiq odam halok bo'lgandi. Ittifoqning a'zo davlatlari endi bu mamlakat arizasini ko'rib chiqadi. BBC qo'liga tushgan yuzlab maktublardan ayon bo'lishicha, 30 yildan ortiq sobiq Rim papasi Yoan Pavel II turmush qurgan ayol bilan do'st bo'lgan. Ular bir necha bor uchrashib, ta'tilga borganlar. Rim papasi zohidlik qasamyodini buzganiga hech qanday ishora yo'q.